Istiqlol bugunimizga shukronalik ertamizga katta umid bergan inom. Qay bir hududni olmang, amalga oshirilayotgan barcha islohotlar, tub o'zgarishlar avvalo xalqimiz hayotini, turmush sharoitini yaxshilashga qaratilgan. Mustaqilligimizning 27 yilligi oldidan butun elimiz bunyodkorlik jarayonlarining ishtirokchisiga, har bir yurtdoshimiz o'z hayoti, oilasi misolida bu o'zgarishlarning guvohiga aylandi. Hamkasbim 4 faslda ham betakror zomin misolida mazmuni davom etiradi. Dar haqiqat, aynan mustaqillik butun o'zbek xalqiga o'z taqdirini o'zi belgilash, o'zaro hamjihatlikda mehnat qilish va farovon turmush kechirish baxtini tuhfa etdi. Eng muhimi, hayot baxsh islohotlarining nafasi eng olis va chekka hududlariga ham yetib bordi. Maftunkor tabiat manzaralariga boy, mehnatkash va samimiy insonlari bilan mashhur zomin ham mustaqillik yillarida tamomila o'zgacha qiyofa kasb etgan hududlardan biriga aylandi. Viloyatning janubiy sharqiy qismida joylashgan Zominning xushmanzara tog' tabiati, ming yillik archazorlardan bahramand bo'lish, toza havosi, zilol suvlardan quvvat olish ilinjida go'zal hududga talpinayotgan insonlar nafaqat yurtimizda, balki xorijda ham ko'plab topiladi. Mavjud imkoniyat va resurslar aynan Zomin tog'larida ekoturizmni rivojlantirish imkonini yaratdi. Xushmanzara tog' bag'rida ko'plab zamonaviy kempinglar, dam olish joylari, mehmonxonalar, sog'lomlashtirish maskanlari barpo etildi. Shu sabab yilning 4 faslida ham bu yer mehmonlar bilan gavjum. Hududda keyingi yillarda xizmat ko'rsatish va ishlab chiqarish sohasi ancha rivojlandi. Ko'plab zamonaviy korxonalar ishga tushdi. Bu ham aholi bandligini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Darvoqa, bandlik masalasi haqida gap ketganda, prezidentimizning kichik sanoat zonasi tashkil etish to'g'risidagi qarori bilan hududda sanoat korxonalari yana ko'payadigan bo'ldi. Jumladan 2018 hamda 2019 yillarda qurilish, yengil sanoat, qishloq xo'jaligi, xizmat ko'rsatish, farmatsevtika yo'nalishlarida 32 ta yirik loyihalar bosqichma-bosqich tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Birgina yengil sanoat yo'nalishidagi Zomin Ipak tolasi mas'uliyati cheklangan jamiyatini oladigan bo'lsak, ayni paytda korxona Xitoy texnologiyasi asosida pillani qayta ishlab, ipak tola olishni boshladi. Biz tadbirkorlarga shunaqa bir yaxshilik yaratildiki, mana oldin o'zimizda pillachilik ishlab chiqib, pilla bor edi, lekin qayta ishlashga imkoniyat yo'q edi. Bugungi kunda buni pillani o'zimiz yetishtirib, o'zimiz qayta ishlab, eksport qilishga sharoitimiz bor. Xitoy davlatidan texnologiyalarni olib keldik. Bugungi kunda 110 kishi ish o'rni yaratilgan. Bir yillik quvvatimiz 650 tonna ho'l pilla, quruq pillaga 200 tonna quvvat ishlab chiqarish imkoniyati bor. Tayyor holda Eronga, Xitoyga eksport qilamiz. Bundan tashqari, aholini arzon dori-darmon bilan ta'minlash maqsadida Zomin Farm korxonasining tashkil etilishi, arzon parhez tovuq go'shti va tuxum bilan ta'minlashga qaratilgan Jizzax poultry parrandachilik xo'jaliklarini misol qilib keltirish mumkin. Shuningdek, hudud imkoniyatidan kelib chiqib, meva yetishtirishga mo'ljallangan Zomin meva logistika intensiv bog'i ham tashkil etildi. 5 million dollar evaziga hozirgi kunda intensivni bog' barpo etish maqsadida 132 gektar maydonga bog' qildik, tomchilab sug'oriladigan. Kelajakda gektaridan 50 tonnadan olma olish maqsadida biz bu olmalarni saqlash uchun muzxona quryapmiz. Hozirgi kunda bu xaladelnigimiz 4500 tonna sig'imga ega. Kelajakda xudo xohlasa qayta ishlash rejamizda bor. Hozirgi kunda 80 ta xodim ishlamoqda. Kelajakda yana ish o'rinlarini ko'proq ochib yaratishga harakat qilmoqchimiz. Endi shaharsozlik haqida ham ikki og'iz gap. Zomin markazida o'tgan yillar davomida bunyod etilgan binolar, ravon yo'llar, aholi dam olish maskanlari, xiyobonlar, bir-birini takrorlamaydigan ko'plab obyektlar shahar ko'rkiga o'zgacha mahobat beradi. E'tiborlisi, ayni vaqtda ham shahar markazi katta bunyodkorlik maydonchasiga aylangan. Zomin dehqon bozori buzilib, o'rnida zamonaviy yirik bozor kompleksi qurilishi boshlangan. Loyihaga ko'ra, bozorga yondosh zamonaviy gipermarket ham tashkil etiladi. Mustaqillik ko'chasida qad rostlayotgan ko'p qavatli uy-joylar o'zgacha ko'rinishga ega. Umuman, zamon talablari asosida bunyod etilayotgan yirik qurilish obyektlari Zomin markaziga yanada ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 27 yilligi mamlakatimizda juda katta tayyorgarlik ko'rilmoqda. Jumladan tumanimizning qiyofasi butunlay o'zgarib bormoqda. Ayniqsa aholimizni xursand qiladigan tumanimiz markazlarida olib borilayotgan qurilish ishlari, tumanimiz bozori, gipermarket, ko'p qavatli uy-joylarni, tumanimiz markazida yana eski
xotira maydoni bor. Shuning o'rniga mana nuroniylar maskani xotira bog'i qurilyapti. Bu qurilishlardan tumanimizning yanada ko'rki ochilib, chiroyiga chiroy qo'shilib bormoqda. Bugun zaminda ro'y berayotgan har bir yangilanish shu yerda yashovchi yurtdoshlarimizni behad quvontirmoqda. Yashash zavqi oshib, ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlayapti.